Yangiyo‘l tumanidagi xonadondagi gaz portlashi oqibatida ikki inson, jumladan voyaga yetmagan 14 yoshli bola halok bo‘lgan. Bu O‘zbekistonda sovuq kunlar boshlangani ortidan uyni isitish bilan bog'liq ro'y bergan so'nggi fojia. Bu yil qish xirovli kunlar o'zbekistonliklar uchun qiyin boshlandi. Mamlakatdagi bir necha issiqlik elektr stansiyasi to'xtab qoldi. Ayni ayoz zabtiga olgan vaqtda ko'plab hududlar elektr quvvatisiz qoldi. Tabiiy gaz bosimi pasayib ketdi. Parrandalar nobud bo'lib, issiqxonalardagi ekinlarni sovuq urdi. Iqtisodiy zararlar yetdi. Vaziyat ko'pchilikni g'azablantirdi. Senat raisi Tanzila Norboyeva: gaz va elektr muammosi Senatning yalpi majlisida ko'tarilib, mutasaddilardan hisobot talab qilinishini aytdi. Shu kecha kunduzda gaz va svet uchun mas'ullar ham rahbariyat va ham jamoatchilik bosimi ostida qoldilar. Nega bunday vaziyat yuzaga kelgani yuzasidan izoh berishga majbur bo'lmoqdalar. Energetika vaziri Alisher Sultonov: SSSR zamonidan keyin O'zbekiston energetika tizimi ham ma'nan, ham jismonan eskirganini aytdi. Alisher Sultonovning Alter Ego YouTube kanali bilan suhbatida aytishicha, yangi elektr stansiyasini barpo etishga 3 yil kerak bo'ladi. Energetika vazirligi tarqatgan bayonotga ko'ra, Qashqadaryo viloyatidagi Yakkabog' tumanidagi parrandachilik fermasidagi tovuqlar nobud bo'lishi elektr uzilishiga bog'liq bo'lgan. Tovuqlar o'zlari chiqargan gazdan nobud bo'lganlar. Fermer qishki mavsumga yaxshi tayyorgarlik ko'rmagan. O'zbekistondagi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati raisi Ulug'bek Mustafoyev: biz elektr tokini uzishdan emas, sotishdan manfaatdormiz, deb aytdi. Iste'molchilar foydalangan elektr haqini o'z vaqtida to'lamayotganini tanqid qildi. O'z neft gaz inspeksiya mas'uli Abdujabbor Pozilov: tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish holatlari tekshirilib, davlatga 62 milliard so'm zarar yetkazilgani aniqlanganini aytdi. Gaz va elektr mas'ullarining so'nggi chiqishlaridan shuni anglash mumkinki, oddiy o'zbekistonliklar gaz va elektr muammosidan bu yoki keyingi qishda qutula olmaydilar.